Viloyatimizda tuman markazlarini shaharsozlik talablariga mos ravishda yangilash, ularni qulay va zamonaviy hududlarga aylantirish bo'yicha amaliy ishlar davom etmoqda. Bu jarayonda avvalo infratuzilmani rivojlantirish, ayniqsa yo'l tarmoqlarini yaxshilash masalasiga alohida e'tibor qaratilmoqda. Viloyat hokimi Ulug'bek Qosimov Angor va Sherobod tumanlarida bo'lib, yo'l infratuzilmasini rivojlantirish ishlari bilan tanishdi. Shuningdek, Termiz shahrida turar joy va suv ta'minoti loyihalarining ijrosi ham o'rganildi. Prezidentimiz tashabbusi bilan voha aholisini toza ichimlik suvi bilan ta'minlovchi mega loyiha To'palang suv omboridan suv tortish loyihasi amalga oshirilmoqda. Viloyat hokimi Ulug'bek Qosimov Termiz shahri Tinchlik mahallasida joylashgan Shimoliy darvoza suv ishlab chiqarish inshootida loyiha doirasida amalga oshirilayotgan ishlar taqdimoti bilan tanishdi. Loyihani jadallashtirish, tarmoqlarni belgilangan talablar asosida barpo etish hamda bosqichma-bosqich ishga tushirish vazifalari topshirildi. Shundan so'ng viloyat rahbari Turon mahallasida ko'p qavatli turar joy va ichki ishlar bo'limi binosi qurilishi loyihalari hamda Termiz daryo porti faoliyati bilan tanishib, tegishli tavsiya va topshiriqlarni belgilab berdi. Viloyat hokimi o'rganish ishlarini Angor va Sherobod tumanlarida davom ettirib, avtomobil yo'llaridagi qurilish va ta'mirlash ishlari ijrosi bilan tanishdi. O'rganishlar davomida yo'l bo'yi hududlarini obodonlashtirish holati ko'zdan kechirildi. Ayrim joylarda ishlar talab darajasida tashkil etilmagani tanqid qilindi. Hududlardagi o'rganishlar yakunida Muzrabot tumani markazini zamonaviy qiyofaga keltirish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar ham ko'rib chiqilib, bu boradagi vazifalar belgilab berildi.